Umar ibn Hattob roziyallohu anhu bir kuni safarga chiqar ekanlar. Safarda yursalar, bir cho'pon qo'y boqib yurgan ekan. Bir suruv qo'y, sanab sanog'iga yetib bo'lmaydigan qo'y. Hazrat Umar sekin keptilarda aytibdilar: "Biz musofirmiz, bu yerlik emasmiz, hech kim tanimaydi. Qo'ylaringdan bittasini menga sotmaysanmi?" debdi. Cho'ponga: "Qo'ylaringdan bittasini menga sotmaysanmi? Shu so'yib go'shidan yeb." Cho'pon yigit qarab turib aytibdi: "Sotolmayman." "Nimaga?" "Qo'ylar meniki emas. Men bir mamlukman, ya'ni bir qulman. Xo'jayinim bor, qo'ylarning egasi bor. Men vositachiman xolos, qo'ylarni boqib yuraman qulligim uchun." "E," debdilar Hazrat Umar. "Xo'jayining qayerda? San qiziqchi ekansan u. Xo'jayining qayerda-yu, biz qayerda? Qo'ylar qayerda? Ha, bir ko'radigan yo'q, boshqa yo'q. Bittasini bizga sotib yuborasan. Ha, xo'jayinim so'rab qolsa nima deyman? Ha, birorta bo'ri yeb ketdi dersan, bilib."